Salom barchaga. Sizlar bilan yana ko'rishganimdan bag'oyatda xursandman. Endi anu yuzimi yuz ko'rishmasak ham. Hop, bugun sizlarga yana bitta Premiere Pro uchun ajoyib bo'lgan yana bitta pakka havola qilaman. Ya'ni Filmmaker Pack deyiladi. Xo'sh, ushbu pakda nimalar o'rin olgan? Eng keraklisi bizda Filmmaker Transitions o'rin olgan. Yana eng yaxshi tarafi yana bu pakka hammasi preset ko'rinishda eng kerakli narsalar yana. Hozir bilan birma-bir ketma-ket ustunlikka qilamiz. Xo'p, bundan keyingisi mana bizga kerakli bo'lgan turli mana color presetlari bor. Ya'ni video perexodlar. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda. Ranglar va video uchun overlay, ya'ni footaj videolar o'rin olgan mana 10 xil videolarni ustiga qo'yilganda chiroyli aynan vid berib turadigan narsalar. Xo'p, endi bularni birma-bir ustunovka qilamiz. Birinchi perexod ustunovka qilamiz. Premiere Pro ni ochamiz va effects bo'limiga o'tib, presets kimishkan o'ng tarafini bosamiz va import presets qilib, xo'p, mana bizda perexodlarni ustunovka qiladigan bo'lsak, mana Filmmaker Transitions ochamiz. Mana preset ustiga kimishkan ikki marta chap tarafini bossak, mana bizga presetimiz ustunovka bo'ladi. Mana Filmmaker Pack. Mana perexodlar. Transitions. Kerakli ikkinchisidan bir tur ustunovka qora qolaylik, ya'ni ranglarni import presets bosamiz, boyagi joyga qaytamiz. Mana color preset. Mana color preset ham import qildik Premiere Pro ga, endi presets ochamiz. Mana xo'p, Filmmaker Pack. Mana perexodlar, mana film color preset. Mana bu yerda bizda 20 ga yaqin turli rang presetlari o'rin olgan ekan. Misol uchun, mana film look 4-chisi bo'lgan bo'lsa, mana qanaqa vid beryapti bizani videoyimizga. Nosalim doro qilib, mana bu yerda ham ko'rsak bo'ladi. Ya'ni qanaqa ranglar borligini. Yoki mana misol, mana bu kadrga kelamizda, mana buni beradigan bo'lsak, qanaqa effekt berayotganini ko'ramiz. Xo'p, endi perexodlarni qanaqa ishlatishni ko'rib olamiz. Uncha mana Filmmaker Pack, mana transitionni ochamiz. O'tdan misol uchun mana birinchisi men ko'rsatmoqchi bo'lganim slide up bo'lsa, o'zi umuman har bittasini ossangiz, misol mana glitch, roll, slide, stretch, zoom har bittasining ichida yana 8 ta 10 talab perexodlar bor. Misol mana slide up ko'radigan bo'lsak, xo'p, buni qanaqa ishlatar ekanmiz? Birinchi mana slide up out deganini chap tarafdagi videoga beramiz. Slide up inni o'ng tarafdagi videoyimizga beramiz. Ana endi ko'ramiz. Mana qanaqa perexod hosil bo'ldi. Yoki bitta stretch transitionlarni ko'radigan bo'lsak, mana xo'p, stretchni right ko'ramiz. Ana endi yana out mana bunga beramiz. Inni o'ng tarafdagi videoga beramiz. Ana endi perexodni ko'ramiz. Stretch, ya'ni cho'zish degani o'zi. Yoki mana zoom. Xo'p, misol mana zoom out deganini ko'radigan bo'lsak, bu yerdan zoom out, outni chap tarafiga beramiz. In, ya'ni tepada yuqorida joylashgan o'ng tarafdagi videoga beramiz. Ya'ni hech qanaqa adjustment layer bir nimalar hosil qilmaymiz. Shunchaki videoni o'ziga beramiz. Mana shunaqa payt sizlarda kompyuteringiz qotishni boshlasa, mana shunaqa taxminan ikkita oraliqni belgilab enter bosib olsak, ya'ni kompyuterimiz render qilib oladi va perexodimiz ancha yaxshiroq o'qiydi. Yoki yana birortasini ko'ra qolaylik, sizlar bilan yana birgalikda. Mana endi roll. Rollarni ko'ramiz. Masalan, roll up. Mana bunga outni beramiz, roll up inga o'ng tarafdagi videoni beramiz. Ana endi ko'ramiz. Mana shu tariqa bemalol ishlataverasizlar perexodlarni. Shu tariqa color'ni ko'rdinglar, perexod ishlatishni ko'rib oldinglar va yana bizlar sizlarga qo'shib beriladigan jihati yana bitta bonus bor, ya'ni Filmmaker overlay. Ya'ni tayyor video footajlar shuni shunchaki mana bitta proyektimizga import qilamiz. Masal, mana o'tdan biz olsak bo'ladi. Masal, mana mana shuni shu videoni olib, mana shu videoni ustiga qo'ysak bo'ladi mana. Xo'p, keyin qo'yganimizdan keyin effect controls ga o'tib, blend mode dan screen ni yoqib qo'yamiz. Ana endi ko'radigan bo'lsak,
Ne şuna kengi her kanarsıyla koysi böyledi. Peki yine bu tüm nero acayla koysi yakşıra korunadı. Screen yakı koyamız. Yani her kıl antik var videoyla kımakçı bozuyla aynıksa. İçtimoyu tarmaklı uçun. Aynıksa sizlere kol keledi. Peki bana glitch. Efektli. Video fotajımız mı? Bu pakka Telegram kanal orqali olishingiz mumkin. Xuddi boyasizlar ko'rgandek, arxiv faylda turadi. Video montaji professional tarzda o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizlarga Premiere Pro Zoro 2 kursini tavsiya qilaman. Sizlar ushbu kursda 0 dan boshlab professional darajagacha video montaji o'rganib olishingiz mumkin. Undan tashqari sizlarga bonus tariqasida After Effects mini kurs qo'shib beriladi. E'tiborlilar uchun rahmat. Ushbu videoga komment yozish, like bosish, yaqin do'stingizga yuborish esdan chiqmasin. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.